birdamlik, qadriyatlar, milliy atmosfera. Bularning barchasini yurtimizdan tashqari xorijda, aniqrog'i Londonda ko'rishni, his qilishni, o'sha atmosferaning ichiga tushish mumkinligi haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Yuqorida sanaganlarimning bari bir so'z, bir jamoa atrofida mujassamlashadi. U ham bo'lsa Saxiy. Ha do'stlar, anglab turganingizdek, bugungi vlog aynan shu jamoa, ya'ni Saxiy haqida. Ketdik. Assalomu alaykum do'stlar, Optimist Islom kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Kamina Islom. Demak do'stlar, aytib o'tganimdek, yuqorida bugun Londonda ham yurtlarimizdan tarkib topgan Saxiy jamoasi tashkillashtirayotgan tadbirga tashrif buyuramiz. Aytishim kerakki, u yerda bizni o'zbek atmosferasi, turli xil universitetlarda o'quvchi Londondagi o'zbekistonlik talabalar va networking, bundan tashqari bizni u yerda kutmoqda intellektual o'yin va milliy taomimiz bo'lmish palov bizni kutmoqda do'stlar. Hozir yo'l aka, demak, Saxiy jamoasining liderlaridan biridan intervyu olamiz. Saxiy jamoasi haqida gaplashamiz, uning maqsadlari, rejalari, kelgusida qilmoqchi bo'lgan ishlari haqida Saxiy jamoasining a'zolaridan biri bizga to'liqroq fikr bildiradilar. Hozircha esa bizdan uzoqlashmang. Do'stlar, Saxiy jamoasining liderlaridan biri Akmal aka bilan uchrashdik. Hozir Akmal aka bizga Saxiy jamoasi haqida qisqacha o'sha Saxiy jamoasining kelib chiqishi va unda ishtirokchilar va uning maqsadlari, rejalari haqida qisqacha bizga aytib o'tadilar. Akmal aka, so'z sizga. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Rahmat. Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan tomoshabinlar. Ismim Akmal. Buyuk Britaniyaning poytaxti London shahrida 2015-yildan beri aynan shu ko'chaga kelganmiz. O'qishlarni bitirib, hozirda siyosiy iqtisodiyot yo'nalishida magistratura sohasini, magistraturani bitiryapman. 2015-yildan beri, 2016-yildan beri shu Saxiy jamoasini bilan ishlab kelamiz. Bu yerga kelganimizda o'zimizni, yurtdoshlarimizni, o'zimizni borlarni ko'rib, ularni bir jamoa qilish, bir kichkina jamiyat qilish maqsadida oshlar va boshqa tadbirlar uyushtirib borganmiz va hozirda shu narsani yana ham kengroq, yana ham kattaroq miqyosda olib bormoqchimiz. Shu maqsadda hozir bugun Fizbir Park jamoa joyida OSH va IQ Club intellektual o'yinini olib borishga harakat qilyapmiz. Demak, Akmal aka, bugun o'sha Londonda yashayotgan o'zbekistonlik hamyurtlarimiz, talabalar, Londonda ishlayotgan hamyurtlarimiz yig'ilishadi. Ular soni qancha bo'lishi mumkin taxminan? Sizda ma'lumotlar bormi? Ha, bugun shu O'zbekistondan, Qirg'izistondan shu o'zbek akalarimiz, ukalarimiz yig'ilishadi. O'rtacha soni 80 ta yoki 70 ta, 80 tadan oshiq mehmonlarimizni kutyapmiz bugun. Demak, 100 taga yaqin hamyurtlarimiz, xohlasa qo'shni mamlakat Qirg'izistondan bo'lgan do'stlarimiz ham tashrif buyurishi kutilmoqda. Xohlasa shuni kutyapmiz. Aytib o'tganingizdek, demak, bu yerda bizning milliy taom osh bo'lib ularni kutiladi, osh bilan va bir kichik o'yin tashkillashtirilgan, ularni o'sha aqliy salohiyatini kuchaytirishda IQ, ya'ni zakovatga o'xshash o'yin bizni kutmoqda, adashmasam. Xuddi shunaqa, Islom aka, shu hozirda faqat osh bilan chegaralanib qolmasdan, odamlarda aqliy salohiyat, aytib o'tganingizdek, zakovat o'yini bilan yig'moqchimiz. Zakovat o'yini bilan odamlarni qiziqtirib, shu yerda bir-birimizga foydamiz tegadigan, bir-birimizga yordam beradigan bir jamoatni tashkillashtirmoqchimiz. Va
ko'pchilikda savol tug'ilishi mumkin. Bundan asosiy maqsad nima? Nima uchun o'zbek talabalar yoki o'sha Londonda yashayotgan o'zbeklarni yig'ishdan maqsad nima degan savol bo'lishi mumkin. Bunga nima deysiz? Maqsadlarimiz mana o'zimiz talaba bo'lib kelganmiz London shahriga. O'zimiz talaba bo'lib kelib ko'rganmiz. Bu yerda kattalardan yoki boshqalardan katta yordam ko'rmaganmiz. Shuning uchun biz kelib shu narsani o'nglamoqchi bo'lganmiz. Shu narsani yaxshilash maqsadida shu yerga yangi kelgan talabalarni ish bo'ladimi yoki boshqa ehtiyojlari bo'ladimi? Shularda yordam berish maqsadida tashkillashtiryapmiz. Va o'zingiz bilganingizdek, bu yerga kelgan talabalarni har xil ehtiyojlari bo'ladi, har xil muammolari bo'ladi. Shunda biz ularga yordam qo'limizdan kelgancha yordam berish va yordam bera olmagan joyimizda boshqa yordam beradigan hamyurtlarimiz bilan bog'lash maqsadi. Rahmat Akmal aka, hozir do'stlar mana ichkariga kiramiz. Bir necha soatlardan so'ng o'sha talabalar yoki bo'lmasa mo'minda ishlaydigan akalarimiz, ukalarimiz kelishni boshlashadi va sizlar bilan ichkarida davom etamiz. Rahmat. Assalomu alaykum hammaga, yurtdoshlar, do'stlar, birodarlar. Ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Mikrofon yaxshi ishlayapti hozir. Demak, bugungi sahiy tadbirimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Bugungi tadbirimizni maqsadi asosiysi birdamlik. Ya'ni bu o'zimizning maqsadlarimizdan biri, sahiyni asosiy maqsadidan biri birdamlikni hosil qilish. Qachonki birdamlik bo'lsa, albatta bir-birimizga bo'lgan yordam va ehtiyojimizni qondirish bo'lgan mavzularda bir-birimizga suyanishimiz mumkin bo'ladi va albatta educate value'lari, o'zimizning milliy qadriyatlarimiz bor. Mana shularga asoslangan holda, o'zligimizni rivojlantirgan holda biz shunaqa ishlarga qo'l uryapmiz va bugungi tadbirimiz ana shu maqsadlarga erishish yo'lidagi bitta qadamlardan bittasi desak bo'ladi. Hozir bugun soatimiz 7:12 bo'ldi. Bugungi tadbirimiz asosiy facilitator deymiz. Olib boruvchilari Nodir aka va Javohir Murodbekov. Bundan oldin bitta kichkina bir nimamiz bor, qismimiz bor. Jasur aka Hamroyev, xalqaro jurnalist, ko'pchiligimiz taniymiz. Bizni davramizga, bizni tadbirimizga hurmat qilib kelgani uchun katta rahmat va hozirgi nimamizni, vaqtimizni ozgina shu akamizga bersak, o'zining fikrlarini bildirib, hamda qiziqarli savol tayyorlagan. Mana shu savollarga agar javob bera olsangiz, Jasur akada alohida bir o'ziga o'zini tayyorlab kelgan sovg'asi bor. Jasur aka, sizni chaqirib qolamiz. Ya'ni bu bonus raundda. Hala asosiy brendering boshlanmadi, bu shunchaki bonus. Hammaga assalomu alaykum deyman. Men juda xursandman bugun sizlarni ko'rib. Londonga juda tez-tez kelib turaman, lekin bugungisi boshqacha bo'ldi. Avvalambor rahmat taklif uchun. Juda ham boshim ko'kka yetdi.
faylasuflar sözü bilan aytganda men bugün bir qancha irmoqlarning okean bo'lganini ko'rdim. Bugün ummon bor bu yerda. Bugün ko'zim qo'niyotganim qanchadan qancha ota-onalarni orzu-umidlarini bir kichik uchqunini ko'rdim bu yerda. Bergan kitob bu bilasizlar Sahihul Buxoriy kitobi. Azizlar va uni yozgan inson esa uni to'plagan, jamlagan inson bu bizning bobomiz İmom al-Buxoriy hazratlari. Ularning hayoti bilan bog'liq savol bermoqchiman. İmom al-Buxoriy hazratlari umrining aksariyatini, aksar qismini ilm-fanni jamlashga, umuman hadislarni yig'ishga jamladilar va dunyoning eng buyuk muhaddis olimiga aylandilar. Manasalar ham shuncha kilometr bosib O'zbekistondan Buyuk Britaniyaga kelib, sizlar ham ilm izlash yo'lidagi yoshlarsizlar. Savol quyidagicha, İmom Buxoriy hazratlarining mana shu ilm yo'lida bosib o'tgan yo'llari necha ming kilometrni tashkil etadi? Menimcha bir daqiqada kim javob bersa, o'sha telefondan foydalanish mumkin. Qani fikrlaymiz? İmom Buxoriy hazratlari ilm fan yo'lida, ya'niki o'sha hadislarni yig'ish yo'lida sarflagan jami o'sha bosib o'tgan masofa necha ming kilometrni tashkil etadi? Taxminan aytsa bo'ladimi? Endi bu taxminandan boshlansa kerak. Javob aniqlamasa qo'lga ketar edik. Agar bo'lmasa taxmin qilamiz. Bitta imkoniyat. Mayli, endi har bitta stoldan bittadan eshitamiz. Javob ancha yetarli. Har bitta savol bittadan taxmin qilsa, menimcha javob chiqib qoladi. Qani? Biz salomatligimiz bo'yicha endi biz o'sha avval Makka, Madina, Basra, Shom, endiki Misrga juda ham ko'p marta borganda, o'shani taxmini oldik. Agar bundan ko'p bo'lsa ham hayratlanmaymiz. Biz o'zimiz fikrimiz bo'yicha 50 minglar orasida deb o'yladik. Balki undan ko'p. Kami 50 ming deb o'ylayapmiz biz. Birinchi javob bo'ldi. Ikkinchisi? Ikkinchi savolga javob bo'ldi. Juda ko'p aytirdinglar, mayli. Bo'lsa, afsuski, javoblarni eshitishga majburmiz. Qani yana? Agar savol umrlar haqida aytayotgan bo'lsa, umrlar umuman butun barcha hammasi aytilgan bo'lsa, biz ham o'zi 90 ga atrof aytmoqchi edik. Keling, 75 dan 85 ga olib qaramiz. Taxmin, shunchaki taxmin. Bo'ldi, qabul qilamiz. Mayli, harakat qildinglar, lekin to'g'ri javob yo'q ichilarda. Ularni o'sha ilm izlagan davrlarni hisoblashganda, mana bular
to'g'ri aytdilar. O'sha borgan joylari bo'yicha hisoblasangiz, lekin kilometrda adashdinglar, bu 14000 kilometr deb olinadi. Olimlar bo'yicha endi ularni qaytib kelishi bo'yicha ham ochiqcha, lekin butun dunyo olimlari mana shunday fikrda fikr aytishadi. 14000 kilometr. Lekin e'tibor beringlar, hozir bizga bu kamdak tuyulishi mumkin. U paytlarda nima bo'lgan? Yo piyoda yurganlar, yo ot, yo eshak, yo tuya. Shuning uchun 14000 kilometr bizani hozirgi o'sha 140000, 200000 balki undan da ko'proqdir. Lekin ularni butun islom olamida qo'shgan hissalarini hissalarni butun umr gapirib ham to'xtata olmaymiz. Rahmat. Lekin sovg'ani men Sahih Community Organization'ga topshirmoqchiman, chunki mana shuncha yoshlarni boshini birlashtirish uchun qilayotgan loyihalarida Alloh taolam yordamchi bo'lsin sizlarga, Allohning tavfiqi bo'lsin va bo'shashmanglar. O'ylaymanki, keyingi yil ham biron bir tadbirlarda ishtirok etish baxti nasib etar inshaalloh va ungacha yanada safilar kengayib, bundan da zo'r bo'ladi. O'yinimizni asosiy qismiga o'tamiz. Javohir Nodir aka ikkovlarga beramiz. Savollarni nimasini tartibini o'zingiz tushuntirasiz. Xo'p. Birinchi savol. Oscar Wilde'ning Dorian Gray portreti asarida 19-asr Angliya hayoti tasvirlangan. Asardagi bir dialogda Angliyani o'zgartirish, qirollikdagi turli muammo va kamchiliklar haqida suhbat boradi. Asar qahramoni Lord Genriga siz nimani nima o'zgarishlar qilardingiz deyilganda men faqat alfani o'rniga eslatib o'tish kerak bu javob. Ya'ni shu alfani topishinglar kerak. Men faqat alfani o'zgartirardim. Qolgani meni qanoatlantiradi deydi. Savol: alfa nima? Vaqt ketdi. Ko'pchilik Angliyada anchadan beri yashab kelyapti. Menimcha o'sha ham ancha yordam bo'ladi bu savolda yechishda. On sekund qoldi. Javoblarni yozishni boshlanglar, yig'ib olishadi. Husomboy aka yig'ib oladi mana. Husomboy aka mana tayyor. Vaqt bo'ldi. Şunu şunu alayım, hayal edeceğim. Haa, buldum, buldum. Benimki asan idi, obi hava idi. Bilemiz Angliyada o'ta yomg'irli hava ve şu tufayli bu insan obi havani o'zgartirishni xohlardi. Odam edi. Ya'ni insonga to'g'ri kelsa, vaziyatga qarab moslashib, любой teshiklardan o'tib, ayol degan. Alfani talab etadi. Shunchaki alfani alfa ko'pchilikda yo'q. Buddizmda alfa dunyoning asosiy o'lchovi. Savol: alfa nima? Vaqt ketdi.
Demek komanda var, Sabri Jahas komandası voleybolda. Birma bir agar iloji bo'lsa qisqa o'ziga tanishtirib, fikrlar bildirib, nima qilsanglar, yaxshi va qiziq bo'ladi, tanishib. Amaga assalomu alaykum hurmatlar. Mening ismim Shuhrat. May oyidan beri Angliyadaman. Shu yil yanvar oyidan boshlab Sussex universitetida magistratura o'qiyapman. O'zi bankirman. Yoshim 28 dan. Rahmat. Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Ali. Men Asr universitetida 3-chi kursman. Men Shuhratdan foydalanib Saxiy tashkilotini barcha organizatorlarga, founderlarga rahmat aytmoqchiman. Chunki 3 yildan beri men shu yerda bo'lsam, breakthrough bo'ldi. Hammani birlashtirib unit qilyapsiz, sizlarga juda katta rahmat sizlarga. Assalomu alaykum hammaga. Ismim Sadri Jahon. Ko'pchiligimiz tanishmiz. Akalarga hammamiz salomamiz, bilasizlar. Akalarga rahmat. To'g'risi juda ham mana ko'rdinglar, pandemiya bo'ldi. Keyin hamma ham akalar vaqtini sarflayapti-da, bu yerda pullanmas boshlanish ham yo'q. Siz o'zingizlar bilasizlar, vaqt topish juda qiyin bo'ldi. Masalan, bizda ishimiz bor dedi, kimlardir nimadirlar dedi. Hammaning bahonasi bor xullas. Xullas shunaqa akalar o'zini vaqtidan kechib ham sizlar ham o'zingizlar vaqtingizni shunchalik kelib turib baraka fayz beryapsizlar. Mana chunki odam bilan baraka bo'ladi. Shunga hammalaringizga ham rahmat deymiz. Asosan ham akalarimizga ham shu ishda bardavom bo'lib, yoningizlarda qo'llab-quvvatlab turish nasib qilsin. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum hammanglarga. Mening ismim Osimxon, Namangan shahridanman. Avvalambor yana bir bor shu saxiy tashkilotchilariga shu eventni tashkil qilib, hammamiz birlashtirishgan uchun rahmat aytaman yana bir bor. Komandamizning g'alabasiga menimcha kursdoshligimiz sababchi bo'ldi. To'rtamiz kursdoshimiz, bu aka biz tevamizda supervisorlik qildilar. Birlikda gap katta, hammalarni o'qishingizga, ishlaringizga omad, katta rahmat. Assalomu alaykum hammaga. Ketgan deb biz guruhdoshimiz. Ismim Feruz. Sizlarga rahmat aytmoqchiman katta va juda yaxshi vaqt o'tkazdik. Rahmat. Ya, sizlarga rahmat. Demak, hozir oshimiz tayyor. Bungacha olib chiqquncha bizda iltimos mana shu birdamligimizni odamlarga ko'rsatib, odamlarga bunga targ'ib qilish maqsadida fotosessiya qisqa qilib olsak, birinchi navbatda shu yutgan komandani alohida bir do'stlar, mana hamma dasturxonga jam bo'ldi va o'zbek palovi osh suzildi va ular birgalikda ko'rib turganingizdek barchalari tanov qilishmoqda. Bugungi ko'rsatuv, bugungi kecha, bugungi saxiy tomonidan tashkil etilgan kecha o'zgacha ruhda o'tdi. Bunga o'zingiz guvoh bo'ldingiz, qiziqarli o'yin va o'yin so'ngida esa dasturxon boshida barcha o'zbeklar yig'ilgan holatda mehmon bo'lib o'zbek oshini tanovul qilishmoqda. Albatta, bularning barchasidan asosiy ko'zlangan maqsad, ya'ni saxiy jamoasining asosiy maqsadi bu chet elda yurgan yurtdoshlarimiz, ularning birdamligini oshirish va ular bilan do'stona aloqalarni mustahkamlash. Albatta, bularning barchasi ajoyib ruhda.